Salom barchaga, sizlar bilan so'nggi narxlar kanali. Do'stlar, bugungi videomizda Samsung Galaxy telefonlarining eng so'nggi modellari bilan ko'rishib chiqamiz. Bo'lmasam boshladik. Birinchi telefonimiz esa Samsung Galaxy S10 Plus, 128 GB xotirasi, operativniy pamyati esa 8 GB. Narxi esa 50 ming rubl, 10 rubl kam 50 ming rubl. Dollarga esa 700 dollar. Bu telefonumuz ise Samsung Galaxy S21. Xotirasi ise 128 GB. Operativniy pamyati ise 8 GB. Kamerası 64 megapiksel. Narxi ise 10 rubl kam 68 000 rubl. Dollarga ise 950 dollar. Bu telefonumuz Samsung Galaxy S21, xotirasi 256 GB, operativniy pamyati 8 GB, kamerasi ise 64 megapiksel. Bu ham 69 000 rubl, dollarga ise 960 dollar. Samsung Galaxy S20 Ultra telefonu. Xotirasi 128 GB, operativniy pamyati ise 12 GB. Kamerası 103 megapiksel. Narxi ise 10 rubl kam 80 000 rubl. Dollarga ise 1100 dollar bo'ladi. Bugungi kurs bo'yicha albatta dollarga hisoblayapmiz. Bugungi kursdagi dollar narxi ise 71.68 do'stlar. Bu telefonumuz ise Samsung Galaxy S21 Plus, 256 GB xotirasi, operativniy pamyati ise 8 GB, kamerası 64 megapiksel, narxi ise 950 000 rubl, 1300 dollar. Bu ise Samsung Galaxy Note 20 Ultra, 256 GB, operativniy pamyati ise 8 GB, kamerası 108 megapiksel. Narxi ise 75 000 rubl, dollarga ise 1050 dollar. Va so'nggi telefonimiz Samsung Galaxy S21 Ultra, 256 GB xotirasi, operativniy pamyat xotirasi ise 12 GB. Narxi ise 106 000 rubl, dollarga ise 1000 dollar. Do'stlar, sizlar so'nggi narxlar kanalida bo'ldingiz. Albatta video yoqqan bo'lsa like bosasizlar. Va keyingi videolarni ko'rish uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling va qo'ng'iroq tugmalarini bosib qo'ying do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'linglar.